Alloh O'zbekiston o'yini sal qiyinroq o'tadi, chunki hamma внимание bizada bo'ladi, ko'p odam ko'rsatadi. O'ylaymanki, yaxshi o'tdi bugungi o'yin. Terma jamoa bosh murabbiy qanday ko'rsatmalar bergandi aynan himoyachilarga? Aka, lekin zo'r beryapsiz, savollar bor. Javob. Bunaqa narsa aytilmaydi, aka. Bu savolga javob berish. Xo'p, keyingi savol. Bu yoqqa ham o'ting. Nishonlash qanday bo'ladi 10-da? Qiynayapti. 10-da nishonlash qanday bo'ladi? Ko'ramiz. Barcha Oldindan aytib qo'yish kerak emasmi? Hozir butun O'zbekiston ko'ryapti sizni. O'zbekistonlik muxlislarga, sizning muxlislaringizga Salom, fikrlaringiz. Salom, duo. Salom. Tabriklaymiz hammani. Ha, Bo'ldi. bo'ldi. Ha? Hozir yig'lavoradi, aka. Tabriklaymiz, zo'r o'yin. Rahmat, rahmat. Abbos, Man ketib turaymi? Turing. Do'stingizni yonida turing. Do'st bo'lsang, Abbos. Qoling, aka, kiring, ichkari. She'r qilib. Xo'p, Abbos, tabriklayman. Juda og'ir o'yin, juda og'ir yo'l bosib o'tildi va yangi tarix yaratilyapti shu haqida. Alhamdulillah. Bu g'alabaga erishdi butun xalqimiz juda ko'pdan beri kutdi. Va bu O'zbekiston futboli, O'zbekiston xalqi jahon chempionatiga chiqishga haqli edi deb o'ylayman, chunki bu ajoyib jamoa bilan chiqmasak, Ey, ketdik, uyat o'sha bo'lardi. Chaqyapti. Uyat bo'lardi. Xudoga shukur, bu ani uddaladik. Alloh Ko'tar olib ketdi qoldi.